Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Gaymaritda. Gaymarit yuqori jag' suyagi bo'shlig'i. Gaymar bo'shlig'i shilliq pardasining yallig'lanishi. O'tkir va xronik gaymarit farqlanadi. Shamollash, gripp, tumov, qizamiq va boshqa yuqumli kasalliklar bilan og'riganda ko'pincha o'tkir gaymarit paydo bo'ladi. U o'z vaqtida davolanmasa yoki burun yondosh bo'shliqlarining shilliq pardasidagi yallig'lanish gaymar bo'shlig'iga tarqalganda xronik gaymarit ro'y berishi mumkin. Bemorning darmoni qurib, eti uvishadi, tana harorati ko'tarilib, yuqori jag'i va boshi og'riydi. Boshini burganda og'riq zo'rayib, burni bitadi. Burundan nafas olish qiyinlashadi. Gaymarit vaqtida davolanmasa, miya pardasiga shish kelishi, meningit va boshqa asoratlar avj olishi mumkin. Gaymaritni davolash uchun siz burun nafas yo'lini 10% limon sharbati bilan yuving. Sharbat quyidagicha tayyorlanadi. 1 limon va suv olinadi. Limon sharbatini siqib olib, qaynagan suv bilan 1:10 nisbatda aralashtiring. Burun yuvish uchun suyultirilgan sharbatni idishga qo'ying. Boshingizni suyuqlik ustiga engashtiring va burun orqali nafas oling. Suyuqlik burun orqali o'tib, og'iz bo'shlig'iga tushishidan qo'rqmang. Bu holatga chidasangiz, siz tiqilgan burun bo'shliqlarini tozalashga imkon topasiz va nafas olishingiz anchagina yaxshilanadi. Salomat bo'ling.